Ana shunday voqealardan biri Guliston shahrining chorrahasida sodir etildi. Unga ko'ra 17-dekabr kuni shahardagi asosiy chorrahalardan birida avtomashinalarga xalaqit berib, o'zlarini turli kuylarga solgan 3 nafar yosh yigit raqsga tushadi. Bu qiliqlar yetmagandek nojo'ya harakatlarni barchaga oshkor qilish, o'zlarini qahramon sifatida tanitish maqsadida bu holatlarni ijtimoiy tarmoqqa tarqatib yuboradi. Afsuski, to'g'ri yo'ldan borish o'rniga ular bugun xalqimizga xos bo'lmagan xatti-harakatlarni namoyon etib, qonun talablarini buzdi. O'ylanmay qilingan ishlari, huquqiy bilimsizligi ularni sud zaliga yetakladi. Ma'muriy ishlar bo'yicha Guliston shahar sudi tomonidan huquqbuzarlik sodir etgan 3 nafar fuqaroga ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi 1-qismi 183-moddasi nazarda tutilgan huquqbuzarlikdan sodir qilgan to'g'risida. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi 1-qismida baza hisoblash miqdorining 5 barobar, ya'ni 1,115 ming so'm jarima jazosi tayinlandi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasi tartibida uzr kesib 4 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. O'rtoqlarim bilan birga video olgandik. Videoni olishdan maqsad ko'tarilishida TikTokda bilmasdan xato qilib qo'ydik. Notoriy ma'muriy javobgarligi bor ekan. Qilgan ishimizdan pushaymon. Bu hol boshqa qaytarilmaydi. Ijtimoiy tarmoqqa o'zimiz video qilgandik, ya'ni svetofor peshxod yo'lagida raqsga tushib o'ynaganimiz sababli shu holga tushib qoldik. O'zimni tengdoshlarim hamda hamyurtlarimdan bunday video qilmasligini so'rab qolaman. Bu ish oqibatida javobgarliklar ham bor ekan. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa bu hol takrorlanmasligiga va'da beraman. Guliston shahrida yuz bergan bu kabi holatning navbatdagisi avvalgisidan-da o'tib tushdi. Hududning uchrashuv kafesida joriy yilning 17-dekabr kuni fuqarolardan biri o'zini barchaning oldida qo'shtirnoq ostida jasoratli qilib ko'rsatish maqsadida jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan shu kafega mayka va shortikda kirib, barchani o'ziga qaratib qonun talablarini buzadi. Biroq bu yigitcha qilmishi bilan qahramonlik kitobidan joy ola olmaydi. Nojo'ya xatti-harakati uni sudning qora kursisiga yetakladi. Bu shaxsga ham sud tomonidan adolatli hukm chiqarilib, ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan 4 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Men uchrashuv kafesiga shu mayka shortida kirdim. Ko'chada yurish-turish qoidasini buzishga kirarkan, uni men bilmagandim. Afsuslanaman. Tengdoshlarimga ham tavsiya qilmayman bu holatni. Bunday holatga javobgarlik bor ekan, hammadan uzr so'rayman. Qilgan ishimdan afsuslanaman. Qaytib bu hol qaytardi.